Assalomu alaykum, qadrdonlar. Juda ko'p so'ralgan mavzu: Spark mashinasiga propan qo'ysa bo'ladimi yoki qanday yuradi degan savolga video orqali javob topasizlar. Videoda oxirigacha ko'ringlar. Mashinamiz корейский motor. Videodan 220 ming yurganga o'xshamaydi, lekin vaholanki mashina 220 ming yurgan ekan. Bunga ham o'ziga xos ravishda original запчасть bilan propan qo'yadigan bo'lsanglar, hech qanday, yana qaytaraman, hech qanday muammosiz yuradi. Bu albatta bizga Basico 24 ga 4 eng легендарный, bunaqa mashinalarni xotirjam yurgiza oladigan блок управления Yevropa gaziga tegishli. Injektorlarimiz итальянский, mana bu yerda yaxshi. Orasiga chiqib yuborganmiz. Mana bunaqa joyga olib chiqib qo'ysak ham bo'lardi, lekin imkon qadar o'sha joyiga joylab berganmiz. Итальянский reduktor Nordic, bilasizlar, buniki 120 dan 170 ot kuchigacha xotirjam ko'tara oladi mashinani ot kuchigacha. Mashinamizga magnetik klapan qo'yganmiz, filtr, ya'ni shlangalar Fagomet original shlanga. Eng qizig'i, mashina hozir shu turishda. Aka, gazda yurib turibdi. Yurib keldingizmi gazda? Qalay tortdi? Yaxshimi? Benzindan o'zgardimi, o'zgarmadimi? Ha? Buni sababi, akalar, benzinni oktani bilasizlar, 80 bo'lsa maksimal 80 chiqmasligi mumkin. 90 bo'lsa maksimal 90 chiqma, 92 chiqmasligi mumkin. Aka, запаска bitta ochib oling orqani. Eng qizig'i, запаска sini o'rniga nechtali balon qo'yganmiz? Taxmin qilib turasizlar, men sizlarga ochib фактически ko'rsatib beraman. Odatda bilasizlar, bularga 35 yokida 42 qo'ysangiz ham bo'ladi. Lekin biz bunga запаска sini o'rniga Gentralarga necha tushadigan bo'lsa, o'shanaqadan qo'yib berganmiz. Turishi ham o'ta chiroyli holatda turadi. Mana bunaqa taglari шумоизоляция bo'lgan. Balonimiz mana 47 litrligi isbot dalili, 20,5 kilo balonni o'zi maksimalniy 80% gacha to'ladi. Klapanlarni qo'yganligimiz uchun, ya'ni armaturani originaldan qo'yadigan bo'lsangiz, maksimalniy 80% o'zi to'xtaydi. 100% damlanmaydi. Sizlarga ham shunaqa sifatli xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, Gazpro servisga murojaat qilsanglar, imkon qadar chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mashinani o'zini salonni ichini bitta ko'rsatib qo'yaman. 220 ming yurganga o'xshamaydi. Mashina shu turishda konditsionerda turibdi. Sifrlar ozgina ketib qolgan ekan. Ikkiligi bilan turibdi, lekin mana mashina gaz yurib turgan holatda konditsioner zo'r isityapti. Mana muammosiz, akalar, чётко yuradi. Benzinga qaraganda, akalar, benzinga qaraganda ancha zo'r yuradi. Mashina qiynalmaydi. Oktani baland bo'lganligi uchun, bilasizlar, o'zi Toshkent motorlar, корейский motorlar, birli motorlar sal dimroq yuradi. Agar o'shanga propan qo'yadigan bo'lsangiz, чем benzinga qaraganingizda yana ham yaxshiroq bo'ladi. Lekin baribir zo'r bo'lmaydi, sababi kichkina motor bo'lganligi uchun. Gazpro servisda qoling, siz uchun doim eng yaxshisini ravo ko'ramiz.